to'g'risini aytsam, shu narsani eslasam siqilib ketaman, g'alati bo'lib ketaman. 2 hafta burun ayolimga Telegram orqali telefon bo'lgan, rus ayoli qilgan, plastik izga hujum bo'lgan, bu plastik izni hozir kodini almashtirish kerak, hozir sizga shu Markaziy bankdan bank xodimi mutaxassisi telefon qiladi de, siz savollariga javob berasiz. Ayolim ishongan shu narsaga dedim. Bir rus erkagiga telefon qilgan, o'zini tanishtirgan, ayolimning pasport nomerlari, butun seriya hammasini olgan, plastik nomerlarini olgan, telefon nomerlarini olgan. Keyin bankka ilovasiga kiring degan. Ilovasiga kiritirgan, bu bosib turgan, o'rgatib turgan, rasmingiz ham, videoingiz ham kerak degan. Shunda bu rasmlarga ham tushib bergan. Ro'yxatdan o'tish uchun. Bunga ishontirgan deyman. Shu bilan haligi xodim hamma ishi bitirgandan keyin hech narsa ishlasi yo'q, shu telefonni qo'yib qo'ygan. Yarim soatlardan keyin bir qizimiz telefon qilgan. Palonchiyev, ha, man degan. Sizni tabriklaymiz. 25 million so'mlik onlayn kredit ajratdik sizga. Tabriklaymiz degan. Keyin bu yerda mening xotinim nima qilmoqchi, qanday man shunaqa so'ramagan edim, man deb hayron bo'lgan. Siz degan, siz onlayn olgansiz. Mana tasdiqlovchi videolaringiz ham bor bitta degan. Har oyning 10-chisida shuncha palonchi pul to'lab borasiz degan. Ayolim bilgandan keyin shokka tushib qoldi. Keyin biz tegishli idoralarga majbur bo'ldik murojaat qilishga. Shu 25 millionni 10 minutda ichida 3ta notanish plastikka bo'lib-bo'lib o'tkazib yuborishgan ekan. Bu firganlar shunaqa ko'payib ketibdiki, 3-4 kun oldin menga ham telefon qilishdi. Mana menga hammasini yozib olganman gapini. Alo. Приложение Клик, которое вы устанавливали на ваш телефон. Служба безопасности компании Клик. Компания Клик? Да, приложение, которое вы устанавливали на ваш телефон. Клик. Отлично. Что хотите? Связались с вами по причине того, что был выполнен код в ваше приложение Клик с айфона 6 из города Бухара. У меня все есть, у меня все есть. Да, я вижу, что у вас есть приложение Клик. Что вы хотите от меня? Вы 10 минут назад выполняли код ваше приложение Клик с айфона 6 из города Нет, Бухара? Нет, никогда не делал. Не звоните, пожалуйста. Я записываю все. Также записывается наш разговор. Есть все у меня. Я вижу, что у вас есть приложение Клик. На данный момент у вас звоните? Выполняется код ваше приложение Клик. Вы русский язык хорошо понимаете? Нет, не понимаю. Не звоните сюда. Notanish nomerlar telefon qilib qolsa, uni ham olish kerak emas ekan. Ayniqsa xorijiy nomerlarni ham olish kerak emas ekan. Shu firibgarlar uchun mana 25 millionni shundoq berib qo'ydik, uni hali protsenti to'lanadi. Biz to'laymiz bularni protsentini. Shuning uchun juda afsuslanib ketyapman.